Sonra gelenkilerimiz gelene. Bir ton 200 mi bu? Ya bir ton nereye gene? Bir ton nereye kiye bunu? Tayyar. Tepesi de tenti var. Hem balant eken ha. 2008 az abunacılar. Hala denlik. 2010 yılı işle çıkarılgen. Dizel. Hyundai Porter. Dizel de. 2015'e 26 talep olan. Bongo sonra gelenkilerimiz gelene. Aşk kısımda kiye bongolardan konuşlarım mümkün. Elbette. İlacı borçlu sizlerge, Kia Bongo'lardan, Hyundai Porter'lardan, variantke sonra genkiler. Sizler izler bir gün Hyundai Porter'lar ben aşk kısımda buluşum mümkün. Videoda koyunlar, elbette. Tavsiye falanız, yakış maşineler, kursatçı hareket yapmış. Bozada aşınca maşine, leken haridar yok. Leken cüda kopçı leken insanlar, ucu refrizyatır Hyundai Porter, Kia Bongo'larga hareket kılıyor. Yani satı buluş geliyor, bozada yok bunlar. 2010. Endi bundan bir oyga kelar xaladiningizlar juda qimmatlashib boshlaydi. Sabab bahor kelyapti, meva-cheva toshilishni boshlanadi. Shuni hisobiga. Yili 13. 2013. Hyundai Porter mana akalar. 2009. Hyundai Porter akalar mana. Metana boridan. Assalomu alaykum. Mana bu Minoxlardan 10, 15, undan tashqari Germanski Minomax kompaniyasining 15%lik, undan tashqari 16%lik Minoxlarimiz bor. Zakaz berish uchun nomerlar hoziroq buyurtma beramiz, yetkazib berish bepul. Bizning ofis magazinlarimizga Metro Avtozavodskiy 3-vuxoddan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shu yerga kirasizlar. Bunga so'raganlarimizga mana 1 ton 200 mi bu? Ya 1 tondan egani. Bir tonnali kiya bunga tayyor. Tepasida tenti bor. Ham baland ekan ha. Nechtalik bu motor aka? 38 mi? 138 talik. Remen akalar, Remen motor metallari bor. Mana qo'shimcha qilingan. Lupus 2007. Mana 2007 yil ha. Mexanika sidina qizida kondisionerlar bor. Hech narsa qilmabsiz aka, ha? Yo'q, yo'q. Ruj glukasi bor. Video registratori bor akalar. Mana balonlar yaxshi. Balon yaxshi. Metan nechtalik ekan? Metan 280 tali. 280 tali temir metan. Balonlar yaxshi mana akalar. Xadoboy bilan motorda ishi yo'q. Xadoboy bilan motorda ishi yo'q, ha? Bu yangi qo'yilgan. Turbosi ya? Mana buni qaranglar akalar, bu nima deyildi aka? Chorvaga mo'ljallanganda, ha, ham baland. Ot tashiydimi? Ha, otga mo'ljallangan. Shuning uchun baland ekanda, ha. Otga mo'ljallangan. Buni ya? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yana 20. Ha. Yigit 25 tushadi ekan, ha? Mana akalar. Ramalar butun. Ramasi butun, resor qo'shtirib qo'yilgan. 2ta metanda qancha yuradi endi bu aka? 2ta metanda 250 dan o'tyapti hozir qish kuni. Qish kunida 250 dan o'tyapti. Mana sotib olaman degan akalarimiz bo'lsa aloqaga chiqinglar. Luksidan 38 talik motorli, bilasizlar, eng katta motor shu bo'ladi. Baquvati ham shu. Menimcha, ha? Hoji aka, nechi pul bu? 12 ming. 12 ming dollar. Kami bor. Nechi pul qilishdi aka? Qilishyapti, 11200 qilishdi. 11200 dollar narx qilishdi, sotmadingiz. Qo'shilsa sotiladi. Telefon nomer 91lik 111 37 82 raqamiga chiqish uradi. Dokumentida muammo yo'q. Zadimos motor, korobka, xadovoy. Sinovdagi mashina o'zimiz haydab yuribmiz. O'zingiz haydab yursiz. Bo'ldi aka, bozorga chiqish. 8. 2008 aziz obunachilar. Hali denlik motor bosilib 30 km yurdi endi yetib. Starex motor qo'yilgan. Bu faqat korobka ekanda aka. Bo'ldi. Starex motor qo'yilgan. Uzunidan, bort uzunidan, orqasida joy yo'q. Metani boridan mana. Elektropaket 720 ming yurgan, lekin motor yangi qo'yilgan mana. Starex motor qo'yib qo'ygan. Afsona TV'da bizni oldingiz? Afsona TV aka. Afsona. Rul glukasigacha bor ekanlar mana. Kelingmi, o'zim qo'yib beraman aka, chiqarib beraman. Bo'ldi, qatti ishlamaydi. Internet ishlamaydi mana. Resorigacha qo'shtirilgan mana. Tagiga qaytadan roman nima qo'shgan ekan mana ko'ringlar akalar? Bosishgan ekan. Kamera bor ekan desam, kamera. Voy. Mana ichkarisi. Ko'rishlaringiz mumkin. Bu propan mı bu?
Ham propani bor. Ham metani bor ekan. Balonni o'zi qo'ydi. Ha, balonni qo'yib berasan? Ha. Bo'ldi, balon qo'yib beradi ekan. Uzunlidan ekan-da bu, ha? Sanaqiz yangi bosilgan shakli yurib keldi qolamiz. Ha, 20 km. 30 km yurib keldi. Uzunligini chiqarib yubordilar, ya? Ha, uzunligini chiqarib, tishlaribsiz. Rang ajoyib. Mana bu tillar rangmi? Yangi ixtiro. Bo'ldi. Gap yo'q. Qancha endi bu aka? Buni esa 13 mingdan tushib beramiz. Tushib beramiz. 13 ming dollardan tushib beramiz. Motor, mos, korobka, hadovlari yaxshi. Faqat minish kerak. Minish kerak. Bu hozir dokumentda shunda qanaqa? Shu, mana shu nima? Furgon, ha? Qaladan furgon. Bo'laveradi. Nech pul narx qilishdi bugun? Yo'q, rosa mukammal narx qo'ygan. So'raga yo'q, ha? So'rab-so'rab ketilyapti. Ha, bu birinchi bozor. Birinchi bozor. Bo'l, telefon nomeringiz? 97lik 955 1505 1505 raqam chiqib turadi. Dokumentida muammo yo'q. Kelishilgan holatda sotiladi. Kelishamiz. Telefon nomer. Bitta xolosmi? Yo'q, aytayapti. 97lik 97lik 337 5517 5517 2 nomer, 2-ovga ham, ha? 2-ov, ha. Bo'ldi. Buni yili necha? Buni yili 2010. 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Hyundai Porter. Dizelda? 2010 bo'lsa 26 talik bo'ladimi? Ha, 26 talik motorda aytalar. O'tashi, salarkada o'tayapti. 322 ming yurgan mashina. Kondisioneri bor, sidina bakoylari qiziydi. Mexanika. Kuja orqasida joyi bor edi. Sotib olingan akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar bunga. Yuklari qoplangan. Qaysi aka? Yuryapman o'sha qarab aka. Bir tonnalik rezinkalar qo'yilgan, tunkalar qoplangan. Salarkada 9 ta 10 ta rasot qilaverar bemalol bular. Mana ko'rinishlar 4285ligida metan qo'ysangiz bo'ladi o'zini motoriga. Tentga ruxsati bor, tent taqib yuraverasiz bemalol. Endi bundan buyog'iga rasa ish boshlanadi. Balonni ham yangilab qo'yibsizlar-a, ponni. Qancha endi bu? 13 ming deyapti. 13 ming dollar. Kami bor, ha? Qancha qilishdi buni? Bugun bozor? Qancha? 12,5 ming dollar. Bermadilaringmi? Telefon nomer bunga ham. 97lik Ikkinchi boshi 955 955 1505 1505. Endi bundan buyog'iga xaladenmi bu? Yili 2010. Endi bundan buyog'iga kelar xaladeninglar juda qimmatlashib boshlaydi. Sabab bahor kelyapti, meva-cheva toshilishni boshlanadi. Shuni hisobiga. Sotib oladigan akalarimiz bo'lsa, mana tayyor refrijeratori bor. Kosmetika bo'lgan ekan bu, ha? Metani bor mana. Orqasida joyi bor edi. 2010. Motor qanaqa ekan? 33 talik. Rigelovka bor. 598 ming yurgan orqasida joy, pullik, chexol bor mana. Refrijerator ishlaydimi aka shunda? Refrijerator ishlaydimi? Ishlaydi, hamma yog'i bor, ulatiladi bo'ldi. Ulatadi bo'ldi. Sidinasi, bakovoyi qiziydi kelar. 100 talik-a bu? Bitta 100 talik, bitta 80 talik. 100 talik, bitta 80 talik. So'ram qo'shtirilgan mana. 80 talik. Bo'lib bu mana tanlash imkoniyatingiz bor akalar. Olamiz degan akalarimiz bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar. 2 tonna, 2,5 tonna o'rtacha hisobda ko'tarib qulflab qo'yibdi, lekin bu ham ochiladi. Refrijerator lekin xaladennik. Ha, 200 ta motor olib ketdi. Qancha endi bunning narxi? 13,5 ming. 13,5. Bari o'zi standart ekanda narxi ham aka. Nech pul ko'rdi aka bugun bozorda bu? Buni necha pulga bermadi? 1200 ga bermadi. 12300 ga bermadilaring. Ustiga yuradi bu ham, ha? Ha, yuradi. Bo'laveradi. Tanlab olaverasizlar akalar.
Hamasiga o'sha bitta ikkita nomer, qo'ng'iroq qilaverasizlar, ikkita nomerga boshida aytib o'tib ketgan nomerlarini tanlab olish imkoniyatingiz bor. Yana bundan tashqari salakalarni so'raganlarga ham bormi aka? Yo'q, mana shu xolos. Faqat shu xolos-a. Sarex qo'yib bersa, qo'yib beramizmi? Yo'qlariga? Kelishib qolsiz, masalan, bunda sarex bas. Yo'q, 33. 33 sarex qo'yib bering desa, qo'yib beramizmi? Bo'laveradi. Kelsalaring bo'ldi. Mana. Chimyon mashinasimi bor akini? Yo'q. Chimyon, barteri bo'laveradi-a? Bo'laveradi. Variantchi. Variant yo'q, lekin Barter'a fakat. Bo'ldi. Yili 13. 2013. Hyundai Porter mana akalar. 60 bu Andijondakimi aka? Ha, generalnidasiz-a xullas. Bo'ldi, metallari bor ekan akalar. Propani ham bor. Ham propan, motor Starex'mi? Yo'q. 33 talikka ham metal, ham propan qo'yilgan akalar. 2013 yil-a. Orqasida joyi bordi. Assalomu alaykum. 33 talik motor qo'yilgan. Qancha urgan bu? 160. Qancha? 260 ming. Bu 2013 bo'lsa 33 tal o'z zavodskoy 33 tal bo'ladi-ku. Zavodskoy. Balonlar yaxshi ekan, ha? Xadovlari yaxshi, ha? Yaqinda qilingan motor ham ko'rsinlar, hammasi. Bortlarni ham bir klass settirib qo'ydik. Chiroyli qilib, ha? Ha, olgan odamga diliga yoqadigan qilib. Mana akalar tayyor qilib qo'yilgan. Balonlar ham 13. Balon ham 13 qilib qo'yilgan, balandroq. Nisbatan zapaskalari yangi. Zapaskasi bor, ha? Yonboshida eshigi ham ochiladi, ha, shunda? Hammasi ochiladi. Yonboshida eshigi ham ochiladi. Yo'q, ishlaydi endi hali. Zapaskasi ham bor ekan. Resor qo'shtiribsiz. Ha. Svetlar yonadi? Yo'q, svetlar lampochkasi qo'yib qo'yishdi. Ha, ammo yonadi, ha? Ha, yonadi. Qancha uradi ekan metanda? Metanda 350 330 yani toqqa chiqsa 300 yuradi. 300 yuradi bemalol. Yo'lda yursa 400 yuraveradi. Ha, davnida 400 km yuraveradi. Qancha endi aka bu narx? Narxi 16 dan o'tib beramiz. 16 ming dollardan tushib berasiz, kami bor. Bozor qancha qildi? Endi birov kelib haliqiga bizchi kechroq qopmiz bozorga kelib. Ha. Narx bo'lgan yo'q, lekin kelishtirib berasiz. Kelishtirib beramiz. Mashina o'zimizning mashina. Homizda. 2 yil minganmiz. Yo'q, generalnidamiz. Biz Andijondan olgandik. 2 yil mindik. Mashina o'zimiz minganmiz. O'zimizga deb remont qilavdik, endi sotish kerak bo'lib qoldi. Pul kerak bo'lib qoldi sotdik. Telefon nomer aka. 99lik. 99lik. 852. 852. 3440. 3440 raqamiga mana qo'ng'iroq qilaverasizlar akalar. Sotiladi xullas-a. Barterga ham kelishaveramizmi? Yo, faqat narxga mi? Yo'q. Kelishaveradi. Telefon qilishaversin. Aha. Qilinaveradi. Variantga ham kelishaverasizmi? Ha, bunda varianti bo'lsa. Chipcha variantini ham qilib beradigan akalar mana. To'g'ridan to'g'ri variant qilaveramiz. Bo'ldi, dehqonchilik u. O'zimizga. Bo'ldi aka, bozoringiz. 2009 Hyundai Porter akalar mana. Metani boridan. Kosmetika bo'lganmi deyman, ha? Bo'lgan. Yaltilab tashabsiz buni. Xo'p, balonlar yangimi? Ha, yangi. Metani bor. Balon yangi, bordan uzun ekan, ha? Uchu? 15 ligidan to'ppa-to'g'ri. Mexanik akalar, 394 ming yurgan, pulilari, nomlari bor mana. Balon yangi. 200 talikmi aka? 200 talik, ha. 200 talik. Resorlarni qo'shib qo'ygan. Odam yangi shekilli. Qilishtirib 23 bo'ldi. Bort yangimi aka? Yangi bosilgan, ha? Bo'ldi, resor qo'shtirilgan, 1 tonnalik ham uzun, 2ta 100 talik qancha yuradi aka unda? Hozirgi mavjudda 300. Yozlarda kullasigan 350 ham yuradi, ha? Mana. Ramalari butun. Balon almashtirmaysiz. Metan, tentga ruxsat bor, tent taqib yuraverasiz bemalol. Qasda joyi borida mana. So'rashyapti. Savdo bo'lgan yo'qmi hali aka? So'rab ketilyapti. Bo'ldi. Narx qancha aka buni? 13800 dan tushib beramiz. 13800 dollardan tushib beramiz, kami bor. Bozor nech pul qildi aka? Bozor endi uni so'rayapti, uni so'rayapti. So'rab ketilyapti. Barter ko'proq barter. Ha, barterga bormi o'zi aslida? Yo'q, faqat narxga. Chipchi yetmasa kutib beraverasiz, ha, ammo. Kelishamiz. Kelisha, bugun nech pul qilishdi? O'shanga qarab chiqsin aka. 12.5 ham qildi. 12.5 qildi, bermadingiz. Ustiga yuradi, ha? Ustiga yuradi. Telefon nomeringiz aka. 91lik. 91lik.
678 9907 raqamiga chaqirasizlar akalar, ten taqib bemalol yursangiz bo'ladi, 2.5 tonna o'rtacha hisobda ko'taraveradi. Endi ag'i o'zingizga bog'liq. Resor ham qo'shtirib qo'yilgan, balovlar yangilab qo'yilgan, metani bor, 300 km yuradi bemalol. Qayerdagi mashina aka? Marg'ulon. Marg'ulonning mashinasi mana. Bo'ldi aka, qo'ng'iroq qilishadi. Mashina bizni bartirgan bo'laveradimi? Yo'q, bartir yo'q. Faqat naqqa? Xo'p. Boshqa mashina olamiz. Xo'p. 2011 Kia Bongo ham bor mana akalar. Metani boridan. Balon yaxshi ekan, yangimi bu ham balonlar. Mana orqa balon yangi metani bor. To'nka qoplangan. Nechtali bu? 38-talimi aka? 8 ekan. 258 000 yurgan mashina. Konditsioneri bor, radar bor, kursha. Orqa yangi shekilda balon aka. Rama butunmi? Ramas butun. Bitta resor qo'shtirib olasiz akalar. Mana. Ko'rishlaringiz mumkin. 3285likdan tunka qoplangan zavodskoy tunkada turibdi mana. Dugi ham qo'yibdi kamiga. Resor qo'shtirib qo'yilgan. Orqa balonlar yangi, 2 metan. Qancha uradi aka metanda? 250 gacha? 250 gacha yurar ekan. O'zingiz nomingizda mashina? Dokumentida muammo yo'q. Motor, xadovoy, korobkalar yaxshi, ha? Nechta tonna oladi aka? Minib yurgan bo'lsangiz. 2.5 tonnagacha. 2.5 tonnagacha yuk ko'taraveradi, ha? Nech pul narxi? 12800 dollar kami bor. Bozor qancha qildi aka? Qilyapti aka. So'rab-so'rab ketilyapti, ha? Telefon nomeringiz? 90lik 776 88 86 raqamiga mana qo'ng'iroq qilaverasizlar akalar. Tentga ruxsati bor, tent taqib yursangiz bo'ladi. Hech qanaqa kamchiligi yo'q aka. Qayerdagi mashina? Marg'ulondiki. Bo'ldi aka, bozorda. Bu yoq refrijerator abzatni kerak bo'ladi. Kia Bongo so'ragan akalarimizga mana 2013-yilda ishlab chiqarilgan Kia Bongo 33 talik motor. 33 talik yangi motor. Metani bor. Motor yangi qilib qo'ydingiz. Yangi qilib qo'ydim. Balonlar yaxshi ekan. Kraska qanaqa aka? Kraska toza endi. Toza. 12ga 13mi? Ha, 12ga 13. 33 talik 12ga 13 albatta orqasida joyi boridan ko'rishlaring mumkin. Suvatchiklari, akkumulyator nimasini ko'rsatib turadi bu yoqda. 200 talik. Qancha yuradi aka unda? 300 yuradimi? 300 km yuradi. 13 balon. Ha, orqalari 13, oldalari 15. 15 ga 13 balon akalar mana. Refrijerator ishlaydi. Endi izlashaveradi endi. Refrijerator bormi sababi? Bundan bu yog'iga refrijerator kerak bo'ladi. Sababi? Olib qolinglar deb bekorga aytganim yo'q. Sababi akalar, ertaga narx ko'tariladi bular narx. Kun sal ilib qolsa, meva cheva chiqib qolsa, bu yog'i ko'rasizlar narxi. Siraz o'z avtomatik narx ko'tariladi. Chunki talab refrijerator, xolodilnik, furgonlarga ko'p bo'lib ketadi. Resorni ham qo'shtirib qo'ysiz. Ikkita zapaska, ikkita 100 talik. Danida yurar bir aka, 350. Shunaqa 300 da o'tadi aka. 300 da o'tadi, ha? 1 tonnalik. Qancha bosyapsiz aka bunga? 2 tonnagacha. 2 tonna yuk bosyapsiz, ha? Bo'ldi. 2 tonnagacha yuk bosyapti aka. Ha, rasxod yo'q. Qancha narx? 14.5 ming dollar akalar mana. Tiniq ekan lekin, ha? Tiniq bo'lmaydi. Kami bor. Nechi bo'ldi ko'rdi bozorda? Endi birinchi bozor. Birinchi bozor, hali narx bo'lgan yo'q. Lekin kelishtirib beriladi, ha? Telefon nomeringiz aka? 99lik 915 67 77. Mashina bo'lsa barter kelishasizmi? Narx asosan. Faqat narx pul. Bo'laveradi. Qayerdagi mashina? Qumtepa. Qumtepaniki ekan. Akalar faqat narx pulga. Endi jichcha bichcha yetmay qolsa kelishasiz endi aka. Bozorda bor-ku bu narsa. Bozorda bu o'zining qonuni, jichcha yetmay qolsa. Telefon qilishsin kelishasiz. Hech qanaqa rasod qilmaydi. Xadovoyiga, zadimosiga, korobkaga, motorni yangi yaqinda qilib qo'ydim deyapsiz. Oldilari yangi balonlar. Zapaskasi bor. Zapaskasi kecha bor-a? Xo'p.
Bongo so'ragan akalarimizga mana shu qismda Kia Bongo'lardan ko'rishlaringiz mumkin albatta. Iloji bo'lsa sizlarga Kia Bongo'lardan, Hyundai Porter'lardan variantga so'ragan akalar, sizlar izlab yurgan Hyundai Porter'lar mana shu qismda bo'lishi mumkin. Videoda ko'ringlar albatta. Tavsiya qilib qolamiz. Yaxshi mashinalarni ko'rsatish harakatlaymiz. Bozorda shuncha mashina, lekin xaridor yo'q. Lekin juda ko'pchilik insonlar uji refrigerator Hyundai Porter, Kia Bongo'larga harakat qilyapti, ya'ni sotib olish kerak, lekin bozorda yo'q unaqa.